Koinot, falak cheksiz ekanligi biz kabi sizga ham ma'lumdir. Mazkur so'z zamirida hali nimalar borligini insoniyat bugungi kungacha to'la to'kis tushunib yetgan emas. Aniqrog'i inson to'liq o'rgana olmagan yagona mavzu bu kosmos, ya'ni koinot mavzusidir. Ushbu mavzuda har yil emas, har kuni yangi bir soha yoki yangi bir qirra kashf qilinadi. Turfa olamning ushbu videoroligi orqali biz sizga koinot haqida qiziqarli 7 ta faktni namoyish etamiz. Olimlar burgut deya ataydigan yulduz sistemasida gazli bulutda 200 septillion litr piva ishlashga yetadigan alkogol borligini aniqlashgan. 1995-yilgi tadqiqotga ko'ra, mazkur gazli bulut tarkibida 30 ga yaqin kimyoviy unsur borligi kashf qilingan. Ammo ular ichida alkogol unsurlarining asosiy qismini tashkil qilishi hozirda ham falakshunoslarni hayratda qoldiryapti. Oxirgi 20 yil ichida olimlar quyosh sistemasida 1000dan ziyod yangi sayyoralarni kashf qildilar. Bugungi kunda quyosh tizimidagi sayyoralar soni 1822 taga yetgani rasman tasdiqlangan. Koinotda inson hech qachon hech qanday ovoz yoki tovushni eshita olmaydi. Undagi gazlar shu daraja jips joylashganki, uni olimlar hatto hozirgi kundagi eshitib bo'lmas tovushlarni ushlash imkonini beruvchi va yadjir apparatida ham plazma to'lqinli tovushlarni eshitish apparatida ham eshitilmasligini tushunib yetdilar. Yer sayyorasiga 1,5 soat ichida keladigan quyosh quvvati yerdagi barcha odamlarning 2001-yilda foydalangan 1 yilgi quvvatiga teng ekan. Agar oyga hech nima kelib tushmasa yoki urilmasa, uning yuzida qolgan izlar abadiy o'zgarmas ekan. Bundan 4,5 milliard yil oldin Marsga teng bo'lgan obyekt yerga urilgan va uni o'z o'qi atrofidan chiqarib yuborgan. Hozirgi ko'rinishiga esa, ya'ni quyosh va oy tizimiga shundan keyin aylangan holda kelib qolgan. Bu taxmin hozirgi kunga qadar eng oqilona fikr sifatida olimlar tomonidan e'tirof etilayotganligini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Yer sayyorasidagi barcha tirik mavjudotlar yulduzlarning changidan paydo bo'lgan. Koinotdagi katta portlashdan keyin mayda zarralar vodorod va geliy bilan birlashgan. Aniqrog'i mayda zarralar yulduzning o'ta issiq va juda qattiq jipslashgan markazida birlashib elementlarni hosil qilgan, shu jumladan temirni ham. Bu elementlar esa insonning va hayvonlarning tanasi va organizmining asosini tashkil etgan. Bu degani yerdagi tirik organizmlar yulduzlarning changidan iborat demakdir.